Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар. Бүгүн ноокаттабыз, ноокаттагы кой баалары сиздер менен бөлүшүп өтөйүн. Андыктан сиздер биздин каналдан алыстабай көрүп туруңуздар мынакей. Бул кочкорду канча деп атасыз эке? 12 миң сом мынакей. Дүмбөлүү экен, арасы, а? Караңыздар. Канча кысылышты эми ушуна эке? Канча сурады? 10 миңге сурады дейт мынакей. 10 миң сом экен. Жакшы. Анын жанындагы канча деп атасыз? 13 миң кылышат. 13 миңге баа болуп атты мынакей. Жакшы. Бул да сизденби? Кой. Кысыр экен, а бул, а? Же балалуу? Эркек баласы. Канча деп атасыз муну? 25 миң. 25 миң. Канча беришти эми эке? 21 ярым. 21 миң 500 сомго берип атты туугандар. Канча тиш эми эке бул? Канча тиш? 6 тиш. 3 тууган экен мынакей. Жакшы эке, базарыңыз берсин зор. Мынакей мен мына жактан дагы койлорду, кочкорлорду тартып өтөйүн туугандар. Мынакей. Канчада аласыз эке токтуну? 15 кем бар. 15 кем бар. Сурадыбы эке базар? Сурадыбы базар? Канча берди? 12. 12 миң 500 сомго сурады дейт. Козулар тартма козуларды. Козулар сизденби? Мына укам. Канчада аласыздар? 13төн кеми бар. 13төн кеми бар. Кочкор экен, а булар жалаң, а? 13төн кеми бар экен. Жакшы. Баа да мына жерде. Канча сурап атат экен буларга? 24 сурап атат. Общийби? Үчөөгү. 24. Ошондо канчадан болуп калат? 5тен болуп калабы? 8ден, а? 8 миңден болуп калат экен. Бугач козулар экен, а булар, э? Эркек козулар. Канчада атасыздар экен? 10 миң сомдон бери. 10 миң сомдон. Деп атыптыр мынакей. Арасында ургачысы ham бар экен, эркеги да бар экен туугандар. Ана жерде кочкорлор. Ya bu Gisar эке булар? Gisar канчадан болду эке? 12ден деп атасыздарбы? Мынакей. Канча сурашты эми эке? 10,5дан сурап атабы? Мынакей. Канчадан болсо бере бересиз? 11ден болсо бере бересиз. Сага бага турган экен да, мага кара. Охо. Ургач экен, а же эркеги да барбы? Эркек экен туугандар мынакей. Ургачыларга окшоп кетет экен. Жакшы эке. Базарыңызды берсин мына жактан дагы. Булар союшка окшойт эке, а? Канчадан деп атасыздар? Кааласаң энчи, кааласаң союш. Союш тең, э? Универсал экен туугандар. Канчадан болду эке булар? 20дан деп. 20дан. 40 миң сом деп атыптыр. 20дан деп атыптыр мынакей. Охо, мына кочкорлор. Кочкорлор кимден эке? Сизденби? Канчадан деп атасыз эке? 27 миң сомдон. 27 миң сомдон деп атыптыр мынакей. Сага бага турган кочкорлор экен, а? 27ден деп атыптыр мынакей. Арык экен. Жакшы. Канча болду эке ушул? Канча деп атасың? 20 10. Бул 20 миң экен, бул 10 миң экен туугандар. Ургач экен туугандар. Өзүң сатасың муну? Канча деп атасыз? 4 миң сом. Өтө арзан айтты. Канча беришти эми эке? Сиз болсун. 3100 сомго. Баа болуп туугандар. Канча бул? Энеси. Охо, мынакей базар бул жакта болуп атат. Болсо багасында көңүлүң насип кой эле. Деп кармап калай, деп калай. Канча болду экен ушул? Бул эле экен 27 кылып тур үчөөнү. Үчөөнү 27. Эгиз баласы окшойт, а? Эгиз баласы. 27ге баа болуптур. Мына багуулууда деп мына жер. Ичине кошо. Bu жарым деп siz 200 сом pul bering. Bor aka. Bor aka. Oyda 6,5 deb. 6200 qaysiga berib atasizlar aka? Bunaqavi? Ha, bunaqa 6200 so'm. Katta bunaqa. Qanchaga ketdi? 6200 so'm bunaqa. Urg'och ekan-a bular? Erkak. Qo'chqor ekan bular. Yaxshi. Qancha bo'ldi aka? Qancha? Taqsir. 16 mingga oldingizmi? Urg'ochimi? Ha, bunaqa. Semiz ekan. Qarangizlar. Mana yerda dag'i. Semiz qo'zi. Kimdan ha bular? Gisar o'xshaydi ha bular. Qanchadan bular aka? 13danmi? Erkak qo'zilar ekan bular. Javon. 8 kam bor, 8. Yaxshi. Sizniki 8 mi? 8 kam bor. Ha, urg'och ekan-a? Erkak. Erkakmi? Qancha berishdi aka? 6,5. 6,5. Yaxshi bular. 6,5 berdi deydi bularga. Bozor o'ta tuzum. Qo'zilar qanchadan ekan aka? 9dan. Erkak ekan-a bular? Erkak. Erkak. Oho, bular. Ya bular sizdanmi aka? Qanchadan olasiz? 630 ming. 630 ming. Kemi bor ekan bularga? Urg'ochilar ekan jalon. Oho, bular gisar moshli qo'y. Qanchada olasiz aka bu? Oldingizmi? 12 mingga oldim deydi to'g'rilar. Ha? Gisar bo'lavi? Toza gisar. Ha, quloq qora uzunligi. Moshli ekan-a? Yaxshi. 12 mingga qo'zi qilam deb oldim. Qo'zi qilasizmi aka? Savdosi qaytib? Yo'q, bu sotmaydi. Sotmaymi? Yo'q. Sotsangiz olib qo'ying dedim aka. O'zim. Yaxshi bo'ladi. 100 kilo yeb aralashtirib qo'ysin. Yo'q. Bular qistirib aka shunda. Ha, qanchadan bular aka? 10 ming, 10 mingdan kami bor ekan ular. Nomering aytib qo'y bo'lsa chalishar. 03 04. Qo'zilik qo'ydi qanchada otasiz aka? Qo'zilik qo'ydi. 20 kami bor. Egiz ekan-a bolalar, ha? Egiz 20 ming. Qancha tishami? Ey, sen qolasizmi? Qanchaga berasiz? 20 ming kami bor ekan onda. Echkilarni da tortib o'tayin hozir. Qanchadan o'tasizlar bular? 12dan. 12dan. Urg'och ekan bular, ha? Biri urg'och, qo'chqor. Ha, biri urg'ochmi? Urg'och ekan, orasida urg'och ko'p ekan bular. Qanchadan ketdi ekan shu? Sotilmadimi? Qancha bo'ldi o'zi aka? Bo'ldi. 8 kishidan o'tib bersa bo'ladi. Bunaqami? 8 kishidan o'tib ber deyapti mana. Yaxshi. Qo'chqorlar o'rtadaymi bularga? Ha, echkilarni. Echkilar. Echkilar qanchadan aka? 3,5dan. 3,5 ming so'm. Urg'och echkilar aka. Erkak. Erkak. Takavi? Qancha berishdi aka? Sir bo'lsa bozor ham, bozor. Real deb oladi. 2,5 mingdanmi? Uloq ekan, ey qarangizlar. Do'stlik kanali. Echkilar esi yo'q ekan. Oho, muyizni qarangizlar. Qanchada olasiz buni? 18 ming bolasi. 18 ming bolasi bilan. Qaysi bolasi? Buna o'xshaydi, ha? Qancha sut beradi aka bu? Sutdor ko'p ekan, qarangizlar. 2 litr? Qancha beradi odam bu yoq? 30 ming. Uchovgami? Uchovini. Жакшы. Ака. Канча экен бул ака? Содурабы бул, а? 15 миң. Канча? 1 литр. 1 литр сүтү бар экен мына ака. Жакшы. Бул каранын породасы кандай экен бул? Мына породасы. Жөн элеби? Канчада аласыз эми? 7300 эркек окшойт, а? Кучма экен. 7300 сомго.